أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Turmush qurganimga 7 yil bo'ldi. Nikoh paytida domla 500 tilla mahrga qo'yildi deb aytgan. Yaqin tanishimiz bo'lgani sababli hech narsa deya olmaganman. Domla hozir oramizda yo'q. Aniq summasini bilmoqchi edim. Agar 500 gram tilla bo'lsa, men bunga qodir emasman. Nima qilsam bo'ladi? Alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah. Siz aniqlab olishingiz kerak. O'sha sizga belgilangan mahrni miqdori 500 deganda tilloga nisbat berilgan bo'lsa, urfga ko'ra sizi atrofingizdagi holatda gramga agar nisbat berilgan bo'lsa, 500 gram tillani sizning zimmangizda mahr bo'lib vojib bo'ladi agar o'sha paytda shunga ikki tomon rozi bo'lib, siz ham shu mahrga rozi bo'lgan bo'lsangiz. Bu sizning ayolingizning haqqi bo'ladi. Buni aniqlab oling. Agar haqiqatda shunaqa bo'lsa, demak siz 500 gram tillani ayolingizga berishingiz kerak bo'ladi. Agar domla biror bir narsaga bog'lamasdan, tillaga ham bog'lamasdan 500 sizning zimmangizda mahr degan bo'lsa, 500 dollarmi, 500 ming so'mmi, 500 gram tillami demasdan 500 sizning zimmangizda vojib deb mavhum qilib aytgan bo'lsa, mahri misl deb ataladigan narsani berasiz. Mahri misl degani bir odam mabodo ayoli bilan nikohlanganda mahrni belgilamagan bo'lsa, keyinroq o'sha oilaga xuddi shunaqa erkak, xuddi shunaqa ayolga qancha mahr berardi o'sha paytda deyiladi. Ha, shuncha deyiladi chamalab. O'shancha mahrni demak ayolingizga siz berishingiz kerak bo'ladi. Agar 500 tillo, 500 gram tillo bo'lsa, unda siz ayolingizga berishga qodir bo'lmasangiz ham zimmangizda u qarz bo'ladi. Agar ayolingiz o'zini haqqidan voz kechsa, siz zimmangizdan soqit bo'ladi. Allohu alam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.